Nechi puldan bo'ldi bu jiyanim bular? 5 milliondan kam bor. Qo'zi. 5 milliondan kam bor ekan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube chorva ishqibozlar. Bugun Farg'ona viloyati Navoiy tumani Yangi Qo'rg'on chorva bozoriga kelganmiz. Qo'chqorlar narxlarini yoritib beramiz, xudo xohlasa. Videolarimizni yozib turgan like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Nechi pul qildi buni? 47. 4 million 700 qilibdi. 5,5 kam bor deyapsizmi? 5 kam bor. O'zi yaqinlashib qolibdi. Uzun qo'zilar ekan hali. Qo'chqorchalar. 47 dan bermabdi. Sifati zo'r ekan. Uzun uzun qo'ylar. Aka, nechi puldan qildi bularni? 4,5 dan kam bor. Qo'zi hammasi. Chiqarishga yaqin. Tish chiqarishga ham yaqinmi? 4,5 dan kam bor ekan, do'stlar mana. Bozor so'radimi? Bozor nechi puldan qildi? 42 dan vodiy bo'ylab bir joyda bo'lsa agar. 42 dan vodiy bo'ylab 4 million 200 dan beraverasiz. Bir joydan bo'lsa. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Tish buzishga yaqin kelib qolgan deyapsiz? Malola tish buzganmi? Ha. Tish buzganlari ham bo'lib qolibdi o'zi. 42 dan. Ketaverar ekan shu lashim orasida. Telefon nomer qo'yasizmi? Ayting. 91lik 91lik 201 41 07. 201 41 07 ga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Dastavkasi tekin ekan mana vodiy bo'ylab. 4 million 100, 4 million 200 shunaqa deyapti. Yana bola qo'zilar. Qanchadan ekan ekan ayna bolalar? 84 ga 8 million 400 sotilibdi do'stlar mana shu. Mana bolasi. Qo'chqormi buni bolasi? Bolasi qo'chqormi? Qo'chqor ekan. 8 million 400 sotilibdi do'stlar mana shu. Bunalar qarang. Kim oldi? Nechi pulga oldingiz? Men jo'natgandim ya. Ha, yakanta. Nechi pul oldi hoji aka? 8 deyapti. 4dan. 4 dan 8 million. Qo'chqor a? Qo'chqorchalar 4 milliondan 8 million. Ya qo'zilar kelib qolibdi, qo'zilarni olaylik. Qanchadan ekan aka qo'zilar? 4,5 4,5 dan? Kami bor. Necha pul qildi bozor? 4 milliondan bir yerga. 4 milliondan qilayotgan bir joyga. Narigilarnichi? Narigilarni 3,5 dan. Bozor 3,5 dan beryapti. Borish, borish, borish. Hop, sekin ko'rsatib boraveramiz. Jonivorlar. So'lovlar ikkita tuqqandan. Onun semirgan. O'ta semiribdi. Qarich. Aka, u so'lovlar nechi puldan aka? 12 million qildimi? Qo'chqormi? Bo'g'oz aka. Bo'g'ozmi? 12 million so'mga bermabdi. Afg'onmi bu? Afg'ona bu? Afg'on mana uzun bo'lgan jonivor. 12 million so'mga bermayapti jonivor. Bunisini 7 million deyapsiz, 6 million qildi. Buni 7 million deyapsiz, 6 million qilibdi. Bo'g'oz bu ham. Yo'q, u mujmal aka. Mujmal. Qo'zichoqda hali. Hali qo'z ekanda. Egizga ham. Egizakmi? Ma'lumotlarni bering, Shakirjon. Necha pul qildi buni? 8,5 million bo'ladi. Sog'liq qo'chqor buni. So'liq qo'chqormi? 8,5 million qilibdi, so'liq qo'chqor. 8,5 millionga qo'shilsa berasiz. Sotdingizmi? 8,5 ga? 8,5 ga sotiladi. Qo'chqorcha so'liq ha? Bunisi qo'chqor aka. Xo'roz qo'chqor bilinib turibdi, o'zi kashtan. Просто bir ketib qolibsiz. O'zi so'liqcha. Bunaqa joni momiqqinada momiq. Buni ham. Bitirib yuborasan, alda qolasan. Mana nechi? 8 so'rayapti. So'liqmi bolasi? Bolasi so'liq ekan. 82. Bosib olmasin buni. Ya 7ga ya 6 so'radi. Kir. 87 million. 88 million ketmayapti. Xo'roz 7 so'rayapti. Bitta qo'chqor, bitta so'liq ekan, to. Necha pul qildi buni? 10 millionga egizakmi? Qo'chqor mollar? Sog'liq ko'paytirishga. Sog'liq ekan u ham. 12,5 deyapman. 12,5? 12,5 deyapti. Enasi ham 4. Enasi ham 4 tush ekan. 10 million so'm savdosi bo'lib bermayapti do'stlar. 10 millionga. To qanchaga bordi bu? 6,5 ga sotildi. 6,5 ga sotildimi? Qo'chqor molasi? Sovliq 6,5 million so'm. Mana. 6,5 million so'm sotildi do'stlar. Manalar ko'raylikchi. Necha pul ekan mana? 1200 dollar. Jonivor 1200 dollar ekan. O so'lovlar necha puldan qildi? 10 million kam bor. Bozor so'radimi? Qancha? 9 qildi bermadingiz. Bo'g'oz bular? Qarashtaka yurgan ekan qo'chqor. Ular takami uni ham? Bitta taka uring. Bo'g'oz ekan mana. Necha pul deyapsiz o'sha? 8,5 million 9 million orasida savdosi qilyapti. 16 ekan, 1200 dollar mana. Tikoga? Tikodan yaxshiroq odam bu. Tiko rost qo'y. Mana Tikoga almashmabdi. O'sha orada Tikoga almashmabdi mana. Qo'chqor necha pulga boribdi? 1200 ga. Bitta Tikoga almashmabdi. Tikoni 1200 ga olmasa kerak-da. Tikoni olmaydi-da, hozir Tiko pasayib ketdi-yu. Bu ham bo'g'ozmi? Katta ekan mana. Xudo xolasa 9 milliondan qilyapti. 9 milliondan olyaptimi? 9 milliondan olyapti ekan jonivor. Mana shu navest tagida ekan sotadi. Arzon qo'ylar sotadi. Pulini keyin berishga ham beraveradi. Telefon nomer qo'yasizmi? 90lik 855 1166 ga telefon qilaverasizlar. Mana tik o'sha. Qo'zilar. Qo'chqorlar. Ikkitasi 6,5. Ikkitasi 6,5da. Yana oladigan Qo'chqorcha. Uyda ham bor, 60 tacha qoldi. Nechi puldan ekan bular o'zi? Qo'chqor sog'liq aralash. 3,5dan kami bor. 3,5 dan kami bor. Qo'chqor sog'liq aralash. Baxmalli qo'zilar. Qo'chqor sog'liq. Baxmalli qo'zilari? Uyda ham bor. Uyda ham bormi? Bor. Bemalol bor olaveradi. Adres Bag'dod qo'shtegirmon. Adres Bag'dod Qo'sh tegirmondan ekan. Do'stlar, Qo'chqor sog'liq aralash. bu 60 ta qo'chqor sog'liq aralash. Qo'zilar chiqdi o'zi sezon keldi. Bundan kelgan qo'zilar, zotli qo'ydi bolalar. Yo'lida beramiz uyda ham. Ikkitasini 6,5 qildi dedingizmi? 6,5 dan sotyapmiz. Sotyapsiz 6,5 ikkitasini. Bo'pti bo'lsa, bitta bonusi ham bor. 20 ta olsa bitta bonusi ham bor. 20 ta olsa bitta bonusi ham bor ekan mana. Bonus bo'lib ketibdi baq o'zlari. Qo'chqorlarni sotibdi 6,5 dan. Telefon nomer qo'yasizmi aka? 90lik 166 166 58 80. 58 80 ga telefon qilaverasizlar do'stlar. Mana Bag'doddan ekan. 40 ta olib kelgandik, 30 ta sotdik, mana 10 ta qoldi. 40 ta olib kelgan ekan, 30 ta sotibdi o'zi. Mana shu qo'y pushti ko'proq olsa basharachchisin. Mana. Alla yo'lida beramiz sog'a qo'ch, bitta sog'liq bor, qolgani qo'chqor. Pulini yo'lida beramiz, yoshi kattalar. Ikkitasi 6,5 sotyapman. Nech pul berasiz? Yo'lida beraman, so'ragan pulingizga beraman. Yo'lida so'rasangiz bo'ldi. Qo'yni zotiga qarab pul bersangiz bo'ldi. Toza hisori qo'ylar. Baxmaldan keldi. Aka qanchaga bordi bular? Endi bolami? Bolani bolalarimi? Necha pul qildi shu endi bolani? 7 million 300 ming qildi. Bolalari qo'shqar sog'liq. Qo'chqor sog'liq, egizakmi? Egiz. Egizak. O'tgan bolasi. Mana ya? Bu o'tgan yilgi bolasi. Qo'chqor uyda qolibdi. Bu egizak ekan. Qo'chqor sog'liq. Ayrillashib yuborganda jonivor. Qo'chqor sog'liq. Muslim Beguz. Qo'chqor sog'liq ekan. 7 million qancha qildi dedingiz? 7 million 300 qilyapti. 7 million 300 qildi ekan shu uchtasini. Qo'chqor sog'liq. Buni-chi? Buni 3 million 100 qilyapti. 3 million 100. Bolasi bo'lami? Yo'q, Yolg'izmi? yolg'iz. Bularni o'zini qancha qildi? 3 million 100 qilyapti. 3 million 100. Bo'g'ozmi, bo'g'oz emasmi? Ya, qochmoq bo'lsa kerak. Qochmagan hali. Turishdan. Jonivor. Bu nechi tish bu? 4 tachi. 4 ta tish ekan. 2 metr tug'anda. 2 metr tug'ibdi. Ikkinchisi bola, ikkinchi bolalar ekan. Hali yana tug'adi, ancha tug'ib beradi jonivor. Telefon nomer qo'yasizmi? 94. 94lik 154. 154 50 99. 50 99 ga telefon qilaverasizlar do'stlar. Aka, necha puldan ekan polvon? 13dan deyapmiz, kamroq. 13 dan kam bor. Bir joyga 13 milliondan kam bor. Qo'chqor mollari Bittasi nima? Sog'liq, hammasi shunaqa. Hammasidan egizakmi hammasi? Hammasi egizak. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq ekan. Mana egizaklar chiqdi buyog'i. Egizagingiz bor. 3 ta. Tishi nechta polvon? Tishi to'rtta. Tishi 4 ta. Mollarchi? Hammasi Hammasi egizakdan. Necha puldan qildi? Ularda mana ikkita 13 milliondan deyap turadi yoshlarda. Anasini 12 million qilishdi, bunisi 11 million 700 ming qilishyapti. 11 million 700. Mollar 12 milliondan qilyapti. Telefon nomer qo'yasizmi? 91lik 91lik 203 203 06 06 77. 77 ga aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lmaydi. Bo'lmaydi.